Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugungi jonli efirimizga, video konferensiyamizga siyosiy faol, filosof, o'zbek shoiri, hozirgi kunda siyosiy faol bo'lgan Ulug'bek Rustam akamizni mana shu video konferensiyamizga taklif qilganmiz. Timur aka, savolingiz bo'lsa berishingiz mumkin Ulug'bek akaga. Hozir yo'q, men shu mana bugungi suhbatimizga nima Koreyadan bir ukamiz ishtirok etyapti. Talaba, o'quvchi, yoshlarimizda ichidan juda faol yoshlardan shu yoshlarimizga o'rin bersak-da, yoshlarimiz qiziqtirgan savolni men uni ustoz akalarimizga berib, o'zlariga uni qiziqtirgan javoblarni olsin deymiz. Marhamat Shuhratjon, savol bering Ulug'bek akamizga. Assalomu alaykum barchangizga. Alaykum assalom. Alaykum assalom. Men hozirda Janubiy Koreyada tahsil olyapman. Hozirda bizni Koreyadagi tengdoshlarimiz, asosan O'zbekiston yoshlari hozirgi bo'layotgan jarayonlarga juda katta qiziqish bilan boqishyapti. Asosan beriladigan savollar ben bu siyosiy partiya o'zi shu haqida bir tushuncha bersangizda, qolgan savollarni yana davom ettirsak. Tushundim, rahmat. Bu albatta hozir afsuski bizni jamiyatimizdagi, xolaversa vatanimizdagi ko'plab yoshlarning shu oddiy bir partiyalar haqidagi ma'lumotga ham ega emasliklari albatta achinarli holat. Ammo savol juda o'rinli, rahmat bergan savolingiz uchun. Mana masalan partiyalar haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, bu partiya asosiy davlat parlamenti boshqaruvidagi bo'lgan parlament, ikki palatali parlament bu, ya'ni Oliy Majlisning qonunchilik palatasi va yuqori palata, senatorlar palatasi. Mana shu qonunchilik palatasiga o'z o'rni uchun, ya'ni davlatning kelajagiga, uni ishlab chiqaradigan qonunlariga ta'sir qiladigan asosiy kuch hisoblanadi. Partiya asosan xalq vakillari hisoblanadi. Xalq tomonidan saylangan, tanlangan, ya'ni ishonchli davlat boshqaruvidagi, qisqa qilib aytganda, xalq vakillari hisoblanadi partiya. A partiyaning boshqaruvi raisi esa albatta bu o'sha partiyaning spikerlar o'rnida o'z o'rnini egallashi va shu partiyaning xalq tomonidan beriladigan har xil ishonchlarini kafolatchisi hisoblanadi. Ya'ni o'sha partiyaning boshqaruvidagi rol, qisqa xalqchil tilda aytganimizda roli hisoblanadi. Bu hozir bizda Xidir Nazar Alloh qoldi. Yangi partiya ochilayotgan misolida. Endi partiyaning vazifalari nimadan iborat? Shular haqida ham o'tib ketsak, partiya davlatning asosan xalqning talab va istaklaridan kelib chiqqan holda davlat boshqaruviga qonuniy ta'sirlar o'tkazish. Parlamentda qonunlar ishlab chiqarish paytida, jarayonlarida o'z aktivligini ko'rsatish, ya'ni u yoki bu qonun ishlab chiqarish paytida o'z xohishini yoki qarshiligini bildirish asosiy tizimi hisoblanadi. Agarda o'sha Oliy Majlis bizada, masalan, hozirgi mana misol keltiradigan bo'lsak, 5 ta faol hozirgi partiyalarni misol qilib oladigan bo'lsak, bu partiyalarning hozir davlat boshqaruvida hech qanaqa roli ko'rinmayapti. Ayrim bitta ikkita deputatlarning qayerdadir ovozlari eshitiladi-yu, lekin bu o'sha partiyalarning
raislari ya'ni boshqaruvi tomonidan qo'llab-quvvatlanmaydigan, ya'ni faqatgina hukumatga bo'ysunadigan faoliyat bilan ular mashg'ul va ular tomonidan davlat tizimiga hech qanaqa bir ta'sirlar o'tkazilmayotganligi sabab davlatimiz shu vatanimizni rivojiga hech qanaqa foydasi tegmayotganligi, ya'ni demokratik tamoyillar umuman demokratik normalarga e'tiborsizlik, ayrim joylarda hatto xabarsizlik, men aytgan bo'lardim, saviyasizligi natijasida bo'layotgan shu kechirasizlar. Saviyasizligi ayrim o'sha partiya a'zolarining saviyasizligi natijasida o'z o'rinlarini shunchaki foydasiz bekorga egallab turganliklarini ko'rsatmoqda. Endi yana partiyalarning asosiy roli shundan iboratki, partiyalar bu xalq deputatlarining bir shunaqa bir tizimiki, bu partiyalar xalq ichidan chiqqan organ bo'lib, faqatgina xalqning talab va istaklarini o'rganadigan va davlat boshqaruviga buni yetkazib beradigan va chiqariladigan o'sha davlat har xil qonun qarorlariga asosiy nima deydi, xohish yoki qarshilik bildiradigan bir kuch kim? Bu davlat tizimida asosiy rol o'ynaydi. Katta rahmat, Ulug'bek aka. Endi men shu yerda hozir qo'l ko'tarapti Jamshid degan yigitimiz. Shu ham savol bermoqchi shekilli. Jamshid ukamiz, savol bo'lsa bering. Savolingiz bo'lsa bering bemalol. Eshitdingizmi? Eshitmayapti. Timur aka, sizning navbatingiz. Savolingiz bo'lsa bering. Yo, shu xalqimizga demokratiya haqida bir tushuncha bering, Ulug'bek aka. Demokratiya. Demokratiyani bilmaydigan xalq kamroq. Endi baribir mayli. Savolingiz uchun rahmat. Temurbek, endi demokratiya asli grek so'zidan olingan bo'lib, demos kratios. Ya'ni xalq boshqaruvi. Ya'ni bu oshkora xalqdan yashirmasdan hech bir boshqaruv yoki ijro organlarining hatto harakatlari ochiqligi, bu demokratiya deyiladi. Har bir demokratik, haqiqiy demokratik normalarga rioya qilgan davlatlar albatta rivojlanish yo'liga tushib, tez rivojlanib ketgan. Bu tarixdan ham anchagina tajribalardan ham ko'p joylarda sinovda ko'rilgan, o'z bir nima deydi, mevalarini bergan siyosiy sahnada, davlatning qurilish tizimida, uni rivojlanish yo'lida anchagina yaxshi bir nima deydi, natijalar bergan bir davlat tizimining shunaqa formasi kim? Endi men shu joyda bir Winston Churchill degan siyosatchining bir nimasini, so'zini keltirmoqchiman. Barcha mana masalan davlatchilik tizimlarini ichida demokratiya eng yaxshi, eng xalqchil tizim deb u tomonidan ta'kidlab ketilgan. Eng bir o'tkir siyosatchi bo'lgan hammalaringiz Winston Churchillligini kim hammalaringiz bilasiz. Ulug'bek aka, eshitaman. Hozir O'zbekistonda qay darajada demokratiya? Demokratiya hozir O'zbekistonda qay darajada? Endi O'zbekistonda demokratiya qay darajada? Bu har kim uchun bir serqirrali tushuncha, men shunaqa degan bo'lardim. O'zbekistonda albatta demokratiya yo'q emas.
Mana xususan oxirgi paytlarda demokratiyaning qaysidir bir kichkina bir miqdorda bo'lsa ham demokratik yo'lga boshlovchilar davlat tizimida ham namoyon bo'lyapti. Lekin bu asosan hujjatlarda va demokratiyaning olam shumulligi albatta ommaviy axborot vositalari tomonidan ko'rsatilishiga qaraganda juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Lekin amalda albatta demokratiya juda achinarli holda bizda. Men shunaqa degan bo'lardim. Savolingiz ancha yildan beri mana Facebook'da, boshqa bir tarmoqlarda kuzataman, ancha bir siyosiy faolsiz, ijodkorsiz. Shu ijodingizni ancha kuzataman, ijodda ham endi ish qilib, ancha ilg'or insonsiz. Aka, shu xalqimizga konstitutsiya haqida nima degan bo'lardingiz? Xalqimizda konstitutsiya qanday o'rin egallash kerak? Xalqimiz konstitutsiyaga qanday e'tibor berish kerak? Shu konstitutsiya bu qanday kitobki, bu xalqimiz qanday qabul qilishi kerak buni? Shuni haqida xalqimizga o'roq tushuncha bersangiz. Men sizni tushundim. Rahmat, Temurbek. Konstitutsiya bu shunchaki kitob emas. Avvalambor shu tushunchadan boshlashimiz kerak. Bu shunchaki kitob emas. Konstitutsiya bu bizning oliy qomusimiz. Davlat tizimidagi eng birinchi qonun bu konstitutsiya bo'ladi. Bu konstitutsiya davlat, xalq, har bir organ uchun eng yuqori nuqtada tutilishi va unga so'zsiz rioya qilinish kerak. Mana bizni konstitutsiyamizda har bir xalqimizning, har bir fuqaroning haq-huquqlari himoyalangan. Bu yerda mana masalan nima deydi? Shaxsiy mulk taqsimligi, xalqimizning haq-huquqlari va qonun ustuvorligi juda ham yaxshi moddalar bilan nima deydi? Kafolatlangan. Bu konstitutsiyaga rioya qilinishi prezident tomonidan kafolatlangan bo'lishi kerak. Lekin ammo bizda buni ayrim hollarda juda aksi bo'lib, prezidentimiz tomonidan e'tiborsizliklar bo'layotganligi sezilmoqda. Konstitutsiya hamma bilishini xohlardim, bu eng birinchi davlatimizdagi davlat yuritilishligi, xalq orasidagi barcha ijro yoki boshqaruv hokimiyatlarining davlat ichidagi barcha organlarning rioya qilishi shart bo'lgan asosiy qonun hisoblanadi. Bizga qolsa aka, davlat mexanizmi bo'lishi kerak-da. Hozir mexanizm ko'rmayapmiz biz. 30 yildan beri mexanizm. Boshqaruv mexanizmi demoqchisiz. Ha. Davlat hamma gap shu mexanizmda. Agar o'sha mexanizm bo'lsa, bugungi holat bo'lmasdi Ulug'bek. Rahmat, to'g'ri. O'sha mexanizm bizda ozgina eskirib qolgan. Eski Rossiyani hozirgi bir nimalar texnikalariga o'xshab ko'p talab qiladida, lekin nima deydi, bir ishlab chiqarish juda ham qimmatga tushyapti, ham ko'rsatkichi juda ham past. To'g'ri. Xuddi eski televizorlardagidek, mana PTK televizorlar. Yaxshi o'xshatib qildingiz, lekin to'g'ri. O'zing fikrim bildiradigan bo'lsang, hozir bizda partiyalar shu bitta prezidentni xohishini bajarib o'tiribdi. Hech qanaqa ish qilgani yo'q. Ochchasiga gapirish kerak-da, ochchasiga aytish kerak borini. Yashirin. Bu yerdan ishlayapti qanchadir degan bilan u xato bo'ladi-da, to'g'risini aytganda, bitta prezident xohishi bajarilyapti, bo'ldi. Xalq uchun ishlagan yo'q. Har bitta qaror yo qonun faqat xalqqa qarshi chiqyapti desa bo'laveradi hozirgi kunda. Keyin demokratiyaga to'xtaladigan bo'lsam, demokratiya bizda umuman yo'q desa noto'g'ri bo'ladi dedingiz Ulug'bek aka. Balki qaysidir ma'noda noto'g'ri bo'ladi, lekin aytaylik, qaysidir rivojlangan davlatda 100% demokratiya desa nima so'zda bu shunchaki. Bizda 1% bo'ladigan bo'lsa bu demokratiya emasda, u yo'q desa bo'laveradigan darajada bizda demokratiya. Bo'lishi mumkin
1% yoki 2% u degani demokratiya bor degani emas. Keyin meni o'zimni hammaga beradigan savolim biz mana harakat qilayotganimiz muxolif partiyalar kelsa amalga qanaqa o'zgarishlar bo'ladi? Biz qanaqa o'zgarishlar xohlayapmiz? Shundan gapirsak, hamma o'zining tushunchasini gapirsa, Ulug'bekka gapirsa ko'proq foydali bo'ladi menimcha. To'g'ri, rahmat. Rahmat, rahmat. Endi qariyat gapirsin, o'zini boya gapir chala qoldi. Gapiring. Ha, mayli, mayli. Men hozirda Janubiy Koreya Respublikasida mashina sozlik bakalavr universitetida tahsil olyapman. Demak, hozir bizda yoshlarimiz ko'p qiziqishi bildirishyapti. Ya'niki, kelgusi mana bu oktyabrda hokimiyatga, ya'ni prezidentlikka yangi nomzod qo'yilishi borasida juda katta qiziqish bildirishyapti. I hozirgi yangi haqiqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasi haqida muxolif o'zi nima qolgan partiyalarga nisbatan nima o'zgarishlar qila oladi? Agarda u siyosiy maydonga kirib kelib saylana olmasa ham avvaldagi hokimiyatga qanaqa ta'sirini o'tkaza oladi? Shu haqida ko'p savol berishyapti-da. Bunga menimcha Otabek chiroyli javob beradi. Otabek, o'zingiz bir gapiring. Kecha bir chiroyli gapir, xuddi shu temada bir yaxshi ma'ruza qildingiz. Men konferensiyada. Men shu hozir yoshlarimizni uyg'onishi uchun yerda endi nafaqat filosoflar, nafaqat siyosatchilar, nafaqat mana muxolifatdagi partiya a'zolari yoki bo'lmasa muhojirda yurganlar, hamma umuman 100% kamida yo'q deganda 90% O'zbekistonning aholisi, butun dunyo o'zbeklari faol bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bu nimaga ta'sir qiladi? Bu befarq bo'lib bir nima deydi? Befarq bo'lmasligimizga chorlashimiz kerakda. Har bir bo'layotgan jarayonga, siyosiy jarayonga O'zbekistonda har kun bo'lib turgan mana bu bosimlarga, mana bu sud jarayonlariga, mana shu hammasiga o'zini, har kim o'zini fikrini bildirish kerak. Faol bo'lish kerak. Undan tashqari bu narsalarga faol bo'lishlar, bo'lishliklariga davlat umuman mana hozir juda katta qarshiliklar ko'rsatilyapti. Qandaydir trollarni ham ishga solishyapti, qandaydir blogerlarni ishga solishyapti. Kelsiz Abdulla. Va alaykum assalom. Hozir assalomu alaykum. Men aytmoqchimanda bu Koreyada ko'kamizga muxolif degan so'z bu mana qanday? Bizlar mana shu yerda o'tirib misol suhbat qilib bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz mumkin. Choy ichib deganda endi misol to'yga borib oshib qadrdon oshna bo'lishimiz mumkin. Lekin bir-biriga muxolif qarash bo'lgan partiyalar siyosatda ular tanish bilishlik qilmaydi. Ular bir-biriga raqib bo'ladi siyosiy maydonda. Kurash. Raqobat qila oladigan demoqchisiz. Temirbek, yo'q, yo'q. Temirjon, Temirbek. Uzr, gapingizni bo'lib qo'ydim. Endi muxolifni haqiqiy bir ma'nosini mantib tursam maylimi? Mayli, mayli. Mana qarang, muxolif partiya nimaga aytiladi? Mana masalan, hozirgi bizda 5 ta partiya bor-ku, hozirgi amaldagi partiyalar. Ularni mana qarang, davlat tomonidan tuzildi. 2-3 kunda ko'p bo'lsa 1 oyda paydo bo'lib qoldi. Ular muxolif partiya deyilmaydi. Muxolif partiya qayerdan paydo bo'ladi? Muxolif partiya o'zining tuzilish va ta'sis bo'lish, ro'yxatdan o'tish jarayonlarida hukumat, amaldagi hukumat tomonidan qarshiliklarga uchrasa, to'sqinliklar qilinsa, u o'z-o'zidan muxolif partiya deb atala boshlanadi. Nimaga? Chunki uni davlat boshqaruviga sig'dirmasliklar, to'sqinliklar va hozirgi o'sha jarayondagi bo'layotgan nima deydi? Yangiliklarga to'sqinlik qiladigan hukumat uni davlat boshqaruviga sig'dirmasligi, to'sqinligi, unga qilingan har xil ta'ziqlar o'z-o'zidan uni muxolif partiya deb e'lon qilishiga imkon beradi.